Salom hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan koronaviruslardan birinchi virusimiz poliovirus bilan tanishib chiqamiz. Bu yerda birinchi quyosh berilgan bizga. Mana shu quyosh, demak, musbat belgisi edi bu. Musbat bir zanjirli RNK virusi ekanligini ifodalaydi. Undan tashqari haykalni ko'rishimiz mumkin. Mana shu haykal naked, ya'ni kiyimsiz, yalang'och holatda turibdi. Demak, envelope mavjud emas ekan. Undan tashqari flamingo qushini ko'rishimiz mumkin. Flamingo qushi bizga poliovirusni ifodalab beradi. Poliovirusni. Mana shu flamingo qushining demak kichigi turibdi pastda, ya'ni kichik bolasi bu piko deyiladi. Bu koronaviruslar oilasiga kirishini ifodalaydi. Demak, mana shu poliovirusimiz odam organizmiga fekal oral yo'l orqali yuqib tarqaladi. Gastrointestinal traktga tushadida, u yerda limfoid to'qimalarda replikatsiyasini amalga oshiradi. Keyinchalik orofarinksda va small intestinda joylashgan peyr pechlarni replikatsiyasini peyr pechlarda o'sha joylarda replikatsiyasini 2-3 hafta davomida amalga oshiradi va keyinchalik u yerdan qon tizimiga o'tishi natijasida markaziy nerv sistemasiga boradi. Aynan markaziy nerv sistemasida orqa miyani oldingi shoxlarini zararlaydi. O'zi eslaydigan bo'lsak, orqa miyada oldingi shox va orqa shox bo'lardi. Oldingi shoxlar harakatga javob beradi, orqa shoxlar sezgiga. Mana shu oldingi shoxlarni zararlab, shuning uchun ham demak bizda mushaklarda kuchsizlik kelib chiqadi. Aynan poliovirus tomonidan kelib chiqqan poliomielitda asimetrik kuchsizlik kuzatiladi. Keyinchalik esa mana shu nafas olish mushaklarini ham idora qiladigan nervlarni zararlab, demak nafas olish organlari yetishmovchiligiga, keyinchalik o'limga olib kelishi mumkin. Endi sketchiga qaytadigan bo'lsak, bu yerda sariq rangdagi kislotani ko'rishimiz mumkin. Mana bu qushni oyoqlari ostida yoki haykalni pastidagi sariq kislotalarni ko'rishimiz mumkin. Demak, virus oshqozonni kislotali muhitiga chidamli ekan, chunki fekal oral yo'l bilan yuqmoqda. Va mana bu yerda shamga o'xshash, demak, sariq uzunasiga joylashgan buyumlarni ko'rishimiz mumkin. Bu demak, mana shu submukoza qavatiga o'xshaydi peyr pechlarga. Mana shu virusni peyr pechlarda replikatsiya bo'lishini mana shular ifodalaydi. Endi mana bu oldingi tumshug'i juda ham katta bo'lgan qushni ko'rishimiz mumkin. Rasmning chap tarafida turgan qushni ko'rishimiz mumkin. Demak, mana shu qon orqali orqa miyaga borib, oldingi shoxlarni zararlar ekan. Mana shu demak qushni oldingi tumshug'i oldingi orqa miya shoxlarini zararlashini ifodalar ekan. Endi bitta oyog'i ko'tarib turgan, demak mana bu qushni ko'rishimiz mumkin. Mana bu qush bitta oyog'ini ko'tarib turibdi. Bu demak bizda asimetrik paralizni ifodalaydi. Endi bu yerda yana mana bu bolakayga e'tibor beramiz. Demak, u dubulg'a kiyib olgan. Bu dubulg'a bizda doimo meningitni ifodalardi. Endi mana shu poliomielit ko'pchilik davlatlarda o'zi eliminatsiya qilib bo'lingan, hozirgi kunda uchramaydi, lekin ba'zi rivojlanayotgan davlatlarda uchrab turishi mumkin, juda ham kam hollarda uchraydi. Buni yana o'sha aytib o'tganimdek aseptik meningitga sababchi bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni uning simptomlari isitma bo'lardi, bosh og'rig'i, bo'yinda mushaklar tarangligi bo'lishi mumkin. Va mana shu aseptik meningitda agar biz cerebrospinal suyuqlikdan namuna olib ko'radigan bo'lsak, limfotitlar miqdorining oshganligini ko'rishimiz mumkin, hamda proteinlar biroz oshgan va yoki demak normal holatda bo'lishligini, hamda bunga xos bo'lgan xususiyat glyukoza miqdorining o'zgarmaganligini ko'rishimiz mumkin. Mana shu demak virusli meningitda glyukoza miqdori o'zgarmasdan. Endi bizda mana shu poliomielitda qo'llanadigan ikkita vaksina bor. Bular kuchsizlantirilgan tirik vaksina oral formasida beriladi va o'ldirilgan vaksina bor. Bu parenteral yo'l bilan beriladi. Bu yerda demak ikkita yozuvni ko'rishimiz mumkin, Salk va Sabinni. Demak, mana bu Salk vaksinasiga e'tibor beramiz. Bu vaksina nomi Salk. Demak, mana bu bolakaydagi demak shprist
ko'rishimiz mumkin. Bu vaksinani ifodalaydi. Mana shu Salk vaksinasi o'ldirilgan vaksina hisoblanadi. Parenteral beriladi. Buni kamchiligi shuki, faqatgina immunoglobulin G hosil bo'ladi. Immunoglobulin A hosil bo'lmaydi. Lekin ikkinchi mana bu Sabin vaksinamiz esa Sabin vaksinasi deb yozilgan. Bu demak tirik vaksina, kuchsizlantirilgan tirik vaksina hisoblanadi. Oral berilgani uchun bu immunoglobulin A ni ham hosil qiladi.